Булочка qilsam, xamirlari oshmay, o'xshamay chiqadi yoki ertasi kuni qotib qoladi булочка larim desangiz, unda bu videoni oxirigacha ko'ring. Sizga 3 ta sira o'rgataman. Birinchi bo'lib iliq suv, sut solamiz va bitta siri, eng ishonchli дрожжи lardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Man Farima дрожжи laridan foydalanaman va ikkinchisi, qo'lga yopishadigan yumshoqqina xamir qilib olishingiz kerak bo'ladi. Agar un ko'p qo'shib qo'ysangiz, xamiringiz ishmay, o'xshamay chiqadi. Har bir jarayondan keyin, ya'ni xamirga ishlov berganingizdan keyin uni 10 minut orasida oshirib xamirga ishlov berib olamiz. Endi boyagi butun xamirimizni sakkizta bo'lakka bo'lib, to'rttadan ajratib, ustma-ust qilib, yumshoqqina xona haroratidagi sariyog' surib chiqamiz. Bu kurasalarimizni ichi g'ovay-g'ovay bo'lib chiqishini siri hisoblanadi. Булочка larimiz orasiga Elite варёный сгущёнка lardan foydalandim. Nega aynan bu варёный сгущёнка? Sababi ichiga solsam oqib ketmaydi tashqarisiga chiqib. Shu bilan булочка larimizni pishirib olib, asali qiyomga botirib olamiz.